Hammaga assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun sizlar bilan xo'sh Centurion bo'limi va bunga to'xtalmaymiz. Biz hozir MLC bo'limiga kiramiz. Xullas do'stlar, bu yerda hammani xabari bor. Era bo'limi mavjud va oxirgi bosqichi shu hafta o'z yakuniga yetadi. Bu yerda esa oxirgi o'yinchimiz bizga Kaka bo'ladi va bu yo'nalishda 6 ta o'yin va buni o'yinchilarni olish imkoni mavjud bo'ladi sizda. Biz birinchi bo'lib o'sh Kaka kartini tarkibga qo'shib olamiz. Va xo'sh Kaka 3 million 400 tanga va buni darajalari ajoyib 85 83 90 90 va himoyaviy holati 45 fizikski 62. Xullas osayla tarkibga bemalol qo'shib osayla bo'ladi. Priyomlar asobiy priyom 5 ta yulduzcha. Xo'sh, ya'ni Vinos Livos nima deyanu? O'yindagi charchab qolish, ya'ni fizikski 4 ta yulduz, taxminan 80-75 daqiqa bemalol charchoqsiz o'ynab beradi. Davom etamiz va bu yerda bazaviy kumirlar bo'limi 90-95 gacha qaysidir o'yinchi bizga taqdim etiladi, ya'ni 95 darajagacha va 90 dan kam bo'lmagan holda. Va bu bizga hozir Niderlandiya. Hop. Berkim, Denis Berkim do'stlar. Xo'sh, bu o'yinchini bizga keragi yo'q. Ya'ni bizda 95 darajali Denis Berkim kardi mavjud. Va play-off bo'limi MLC. Bu yerda esa xo'sh 6 ta match, ya'ni kubok bo'yicha mana shu yerdagi 6 ta o'yinni bosib o'tgandan so'ng sizga taqdim etiladigan ultra nabor. Va bu yerda hozir bizga xo'sh 80-82 darajali o'yinchilar har doimgidek Dudek kardi va bitta bosqich bazaviy MLC naborini ochishimiz kerak bo'ladi. Mana shu bosqichlarni bosib o'tganimizdan so'ng ultra nabor, Insini va hammaga kerak bo'layotgan Javier Mascherano kardini olish imkoniga ega bo'lasizlar. Xo'sh, endi esa bu yerdan chiqamiz va Chempionlar Ligasi bo'limi. Bu yerda esa hamma biladi, 120 ochko yig'ilgandan so'ng 95 darajagacha bo'lgan o'yinchini olish imkoniyati sizda mavjud bo'ladi do'stlar. Va bu yerda har bitta o'yin uchun 12 ta VC ataka uchun xo'sh 8 ta jeton taqdim etiladi. Bizda bo'lsa hozir ranni igra, ya'ni match onlayn futbol o'yinini o'ynaymiz. Birozgina ovozini yuqoriga ko'tarib olaman, ya'ni tashqaridagi shovqinlar aralashib ketmasligi uchun. Boshlanmoqda va bizning raqibimiz Argentina libosi ostidagi o'yinchi va uning tarkibi
to'liq Chempionlar Ligasi o'yinchilari bilan to'lgan do'stlar. Va biz boshladik. Obala Cristiano. Taksi dostlar. Ah ah ah, qanday yo'llar. Bir tomosha qilamiz. Ricardo Carvalho va PSG'ye hazır. Nasıl gidiyor? İkinci bölüm. Tamamdır, boşlandı.
va o'yinimiz o'z yakuniga yetdi va 2-1 hisobidagi ajoyib g'alaba. Xullas, mana shunday bosqichlarda 10 o'yinni o'tkazsanglar, 120 ochko tayyor. Hech qanaqa muammolarsiz olishinglar mumkin bo'ladi. Xullas, 6 zarba 5 ta aniq. 54% bizani qo'limizda, to'chli paslar 86%. Xullas, har taraflama ustunlik biz tarafda bo'ldi. Va yana bir narsa do'stlar, Centurion bo'limida paralelni mir, ya'ni paralel olam yo'nalishi mavjud va buni yo'nalishni bosib o'tib mana shunday jetonlarni almashtirish imkoniga ega bo'lasizlar va Zico kartani o'zingizga kerak bo'lgan hujumchi yoki hujum ortidagi yarim himoyachi va yarim himoyachi kartini olish imkoniga ega bo'lasizlar. Xullas, shunaqa do'stlar. O'zingizga kerak kartni oling va o'yinni davom ettiring. Mana shunday bosqichlarni bosib o'tib, o'zingiz xohlagan o'yinchini oling va aniq qilib o'yinni o'ynang. Va bugungi video roligimiz mana shundan iborat edi. Agar yoqqan bo'lsa like bosing, kommentga o'z fikrlaringizni yozib qoldiring do'stlar. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling.